Assalomu alaykum, hurmatli aziz onlayn kuzatuvchilarimiz. Mana ismim Ibrohimjon Ismoilov. CSS darslarimiz davom etadi. Bugun biz sizlar bilan CSS da grid darslarining qo'shimcha elementlari haqida tanishib o'tamiz. Ya'ni fraction, repeat hamda min max, min content va max content xususiyatlarini ko'rib o'tamiz. Bular xususiyatlar emas, bular o'sha xususiyatlarning qiymatlari hisoblanadi. Ana o'sha qiymatlardan qay holatlarda foydalanishlikni ko'rib o'tamiz. Unday bo'lsa, kodimizga qaytadigan bo'lsak, bizda bitta oddigina blokimiz mavjud, ya'ni o'rab turuvchi blokimiz va uning ichida 3 ta elementimiz, itemlar 1, 2, 3 va ana o'sha 3 ta elementni avto qiymatda joylab qo'yganman. Ko'radigan bo'lsak, mana bu holatda joylashib turibdi. Menimcha bu yerda tushunarsiz hech qanday kod mavjud emas. Endi birinchi ko'radigan narsamiz bu fraction, ya'ni grid sistemasida FR misol uchun mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsak, bizda 3 ta bir xil qiymat hosil qilmoqchi bo'lsak, 3 ta avto degan qiymatlarni yozyapmiz. Endi bizda fraction degan qiymat ham mavjud. Shu yerga yozadigan bo'lsak, 1 FR hamda yana bir marotaba 1 FR, yanda bir marotaba 1 FR deydigan bo'lsak, yana shu holatni bizga chop etib bermoqda. Endi fraction bizga nima uchun kerak? Fraction bu bizga avto qiymatdan qo'shimcha oshiq xususiyati shuki, u 2 karra, 3 karra va hokazo martta oshiqcha bloklarni hosil qilishimiz mumkin. Misol uchun biz bu yerga 2 fraction va mana bu yerga 3 fraction deb qo'yadigan bo'lsak, ahamiyat bering. Mana bu yerda birinchi blokimiz o'ziga ma'lum bir mana shu ota elementini yig'indisini oladigan bo'lsak, misol uchun 6 ga teng bo'ladi. Tepa teng 6 ga bo'ladi va uni bir qiymati mana bunga, ikki qiymati o'rtadagi blokka va uch qiymati eng so'nggi blokka taalluqli bo'lib qolmoqda. Buning asosiy holati shu avto qiymatidan martta kartta orttirish uchun kerak bo'ladi. Fraction qiymatlaridan mana shu holatda foydalanishimiz mumkin. Endi bizda yana bitta qo'shimcha xususiyat mavjud, ya'ni buni izohga olib qo'yib turaman va repeat degan xususiyatimiz mavjud. Ko'radigan bo'lsak, bizda 3 ta avto degan elementimiz bo'lsin yoki bo'lmasam fraction degan. Bitta, ikkita va 3 ta fractionlarimiz hosil bo'lsin. Saqlaydigan bo'lsam, mana 3 ta bir xil blokimiz hosil bo'ldi. Endi bularning orasini ochib ham olishim mumkin. Misol uchun grid, column, gap deydigan bo'lsak, orasiga qiymat berishimiz mumkin 10 pikseldan. Deydigan bo'lsak, mana har bittasini ustunlar orasida 10 pikseldan masofa tashlab qo'ydik. Endi bizda mana bu qiymat takrorlanyapti. Ko'radigan bo'lsak, 3 ta bir xil kod takrorlanyapti. Endi bu bir necha marotaba ko'proq bo'lishi mumkin. Shuni qisqartirish maqsadida grid sistemasida repeat degan qiymat mavjud, ya'ni bu funksiya bizga nechta blok hosil qilishligimizni o'ziga qabul qiladi. Misol uchun shu yerga 3 ta blok hosil bo'lsin deyman va ana shu 3 tadan so'ng har bittasini razmeri bir xilda bo'lishi kerak. Ana o'sha bir xilda razmerlarni qo'lda berib qo'yamiz. Misol uchun shu yerga 1 FR deb qo'yadigan bo'lsam, 3 ta blok hosil qiladi va ana o'sha 3 ta blokni 1 FR dan qiymatlarini hosil qilib qo'ymoqda. Endi biz bu yerga piksellarda ham qiymat berishimiz mumkin. Misol uchun 200 piksel deb qo'yadigan bo'lsam, ahamiyat bering, mana 200 pikseldan 3 ta blok hosil qildi va bo'sh joyi qolib ketib qolmoqda. Misol uchun bizda bir nechta bloklarimiz mavjud bo'lishi mumkin. Ko'radigan bo'lsak, 4-chi blok, 5-chi blok hamda 6-chi bloklar. Bo'ladigan bo'lsa, ahamiyat bering, bo'sh joy qolib ketaveradi. Chunki bizda grid sistemamiz bu blok tekka yaqin, ya'ni bu grid holatda, grid inline bo'ladigan bo'lsa, agar inline grid bo'ladigan bo'lsa, shunda ana o'sha ota element ichidagi farzand elementlarga nisbatan joylashadi va bo'sh holat qolib ketmaydi. Shu uslubda fraction hamda repeat holatlaridan foydalanishimiz mumkin. Endi bizda min va max degan maxsus funksiyalarimiz mavjud. Buni ham izohga olib qo'yaman va bitta saqlab ko'radigan bo'lsam, mana joylashib turibdi. Bularni barchasini hozircha grid kolumniga yeb qoladi. Repeat ni o'chirib turamiz. Va mana bu yerdan oshiqcha qiymatlarimni ham o'chirib turaman. Osonroq tushunishlik uchun
saqlaydigan bo'lsa, mana 3ta sistem, 3ta blokimiz hosil bo'ldi va gridni o'zini bosh holatda qoldiramiz. Hamda shu yerga grid columns xususiyatlariga 1000 va max xususiyatlarini qo'llab yozib ko'ramiz. Misol uchun bizda 3ta blokimiz hosil bo'lsa, bunga ham repeat xususiyatini qo'llashimiz mumkin. Repeat xususiyatiga ichiga 3ta blok hosil bo'lsin deymiz va bunga ham maxsus funksiyamizni chaqiramiz, min va max deydigan bo'lsak va bu yerga o'zimiz xohlagan qiymatni berishimiz mumkin. Misol uchun minimal qiymati 200 piksel bo'lsin, maksimal qiymati 400 piksel bo'lsin deb saqlab qo'ydim. Ahamiyat bering, bu 200 va 400 piksellar orasidagi qiymatni o'ziga qabul qilib oldi. Brauzerimni kattalashtiradigan bo'lsam, ahamiyat bering, mana 400 piksel holatda to'xtadi va bo'sh holatlar, bo'sh joylar qolib ketib qolmoqda. 400 pikseldan 3ta holatni o'ziga qabul qildi va undan so'ng orasida boshqa joy bo'sh bo'lganligi uchun qolib ketib qolmoqda. Endi biz buni kichraytiradigan bo'lsak, bir necha barobar, mana 200 pikseldan kichraymasdan ana o'sha holatda qolib ketib qolmoqda. Ya'ni shu holatda min va max qiymatlardan foydalanishimiz mumkin. Agarda shu yerga misol uchun 150 piksel deb qo'yadigan bo'lsam, mana bu holatda mana 150 piksel bo'lganda to'xtadi, brauzerim 150 pikseldan keyin o'zi kichraymay qoldi. 200 holat qolaversin. Biz inspect bo'limidan tekshirib ko'ramiz. Mana bu holatda 320 piksel. Ko'radigan bo'lsak, mana blokimiz mana bu yerda tugab qolmoqda. 320 piksel ichida 200 pikselli bitta blokimiz turibdi va 10 pikseldan 2 ta padding orasidagi masofalar mavjud. Demak, 220 piksel va o'rtada ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, mana bu blokimiz ham 200 pikselga teng edi va mana shundan 100 pikselni qabul qilib olmoqda va mana bu 320 pikselga mana bu yashil blok ota element mana shu yerda tugab qolmoqda. Endi mana bu ichidagi item elementlarimizni minimum qiymati 200 ga teng bo'lganligi uchun bular qolgani sig'maganligi uchun yonga o'tib ketib qolmoqda. Mana shu uslubda joylashtirishimiz mumkin. Endi bizda min content va max content degan xususiyatlarimiz ham mavjud. Ular uchun mana buni o'chirib turaman. Ko'radigan bo'lsak, bu holatda joylashtiribdi va har birta elementlarimizga o'zimiz minimum va maksimum contentga nisbatan qiymat berishimiz mumkin. Uning uchun biz 1 va 2 raqamlarining o'rniga qandaydir ma'lumot joylaylik. Lorem tekstini joylaymiz. Va mana shundan 3ta takrorlansin. Ichida qandaydir ma'lumotlar bo'lsin. Saqladik. Ko'radigan bo'lsak, mana 3ta blokimiz tagma-tag tushdi. Endi biz bu yerga misol uchun avto qiymatlarini berib turib ko'ramiz. Avto, avto hamda avto. Deydigan bo'lsak, mana 3ta elementlarimiz, bloklarimiz joylashdi. Endi bizda min content va max content degan xususiyatimiz mavjud. Bular nimalar? Ularni hozir yozib tekshirib ko'radigan bo'lsak, mana bu yerga min content deb qo'yamiz va mana bu yerga misol uchun oxirgisiga max content deb qo'yamiz. Endi saqlab ko'radigan bo'lsak, ahamiyat bering. Bizda bloklarimiz har xil razmerga joylashib qolmoqda. Misol uchun mana bu yerga o'rtasidagiga qiymat yozib qo'yaman. 300 piksel deb qo'yaman. Va endi ko'radigan bo'lsak, min content 300 piksel, max content hosil bo'ldi. Endi brauzerimni kattalashtirib ko'raman. Mana bu yerda ko'radigan bo'lsak, min content o'ziga qanday qiymat qabul qilyapti? Min content mana shu ichidagi kelayotgan tekstni eng uzun so'zini o'ziga qabul qiladi. Misol uchun eng uzun so'z mana bu so'z bo'ladigan bo'lsa, mana shu eng uzun so'zga nisbatan o'ziga eniga width qiymatini qabul qilib olmoqda. Ikkinchi blokimiz biz bergan 300 pikselni qabul qilyapti va uchinchi blokimiz max content bu bitta qatorga hamma ma'lumotni joylashtirib olmoqda. Mana shu uslubda min content va oddiygina piksellarda hamda max content qiymatlarini qo'llashimiz mumkin. Max contentni ko'radigan bo'lsak, bu ana o'sha ichidagi ma'lumotni maksimum
kontent qancha bo'ladigan bo'lsa, o'shanga maksimum qiymatni qabul qiladi. Misol uchun, maksimum qiymat mana buncha bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerning o'zida tugab qoladi. Text view redaktorimizga qaytadigan bo'lsak, misol uchun maksimum kontentimiz uni ichidagi ma'lumotlarni o'chirib tashlayman. Va shu yerda divni tugatib, ichida loremdan ikkita so'z bo'lsin deb saqlab ko'radigan bo'lsak, ahamiyat bering. Mana bizda min content ichidagi eng uzun so'zga nisbatan joy qabul qilyapti. Mana bu eng uzun so'zdan ko'ra mana bu 3 ta kichkina so'z ham joylashib qolmoqda. Ya'ni ko'radigan bo'lsak, eng bitta dona eng uzun so'z mana buncha joyni egallayotgan bo'lsa, undan kichkina 3 ta yoki 5 ta so'zni ham joylashim mumkin. Mana shu uslubda min contentdan foydalanishimiz mumkin. Endi max content bu nechta so'z bo'ladigan bo'lsa, content qancha qiymatga sig'adigan bo'lsa, eniki ana shuncha qiymatni o'ziga qabul qilib oladi. Shu uslubda max content va min contentlardan foydalanishimiz mumkin. Bugungi asosiy o'tishimiz kerak bo'lgan mavzu mana shundan iborat edi. Darslarimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.